Сәлем жолдаймыз Россияға, Қазақстанға. Аман болың, ауылдастар. Күш қуат берсін Алла. Аман қайтың. Ағаларым сауда істеп жатыр. 2500. Ағаларым сұрап жатыр. Қалқабаттың мінекей баспа. 15,5 сұрап жатыр ағаларым. Сауда 13 болса беріледі дейді. Көпшілік адамдар біздің каналды лайк баспастан, ағза болмастан көреді екен. Мына жерде ешкі терілері һәм де ешкі жүндер алынып жатыпты. Қаншадан алынып жатқанын ағамыздың өзінен біліп өтеміз. Ешкі жүндер қаншадан алып жатыр? Ешкі жүн 50 мыңнан 70 мыңға шейін алады. Мынандай мощный арқа жүн болу керек, 70 мың сом болады сол кезде бағасы. Терілерді? Ешкі тері 30-дан 50-ге шейін. Қой, ешкі 40-тан аламыз. Болса, телефон жазып ал: 99 545 01 23. Ал айтылған нөмірлерге қоңырау етіп байланысаңыздар болады. Қарақалпақстанның барлық қала райондарына барып қызмет көрсетеді. Ассалауму алейкум, қадірі бәлент болған қадіран YouTube көрермендері һәм де каналымыз қызметкерлері. Бүгін 23 апрель 2025 жыл, һәптенің 3 күні, яғни айтқанда һәптенің сәрсенбі күні, сәрсенбінің сәтті күні деп бүгінгі Қараөзек мал базарының малдарының бағаларымен бірқатар таныстырып өтеміз. Каналымыздан ұзақласпаң, каналымызға ағза болмалар, ағза болып ұмытпаң. Әзіздер, каналымызды қолдап қуатлап, әлбетте минетімізді бағалап, бірден лайк басуды ұмытпаң. Баспақ алынды ма? Ассалаумағалейкум. Қанша алынды? 5600-ге ме? 5600-ге. Қанша әрі баспа? 5600-ге алған екен ағаларымыз. Ал бұлар жұғымның берсін, отау ұзақ болсын. Сауда болып жатыр. Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап отыр ағалар? 14 300-ге ма? 14 300-ге сұрап жатырыпты. Бірінші туым ба? Бірінші баспағы. Баспақ, қашар баспақ. Неше айлық екен ажа? Баспақ неше айлық? Түсіріп болды ма? Түсіреміз, незені кетеді ғой, түсір иесі. Енді көрдіңіздер, бірінші туым дейді болады, саудасын беретін деп қоямыз. Мына сиырымыз 12 миллион сом сұрап жатыр. Ағаларымыз. Енді көрдіңіздер. Баспақ. Тәнеки баспақ. 12 миллион сом сұрап жатыр, 13 болса беріледі дейді. Саудасын беретін мына жақта тағы сауда болып жатыр. Ассалаумағалейкум, ағалар. Мынау сұрап жатыр ма? Басқа сауын ғой, басқа сауын сұрап жатыр. 16 300 мың сом сұрап жатырыпты қазіргі уақытта. Ассалаумағалейкум. Ажа, бұл неше баспа екен? Иә, неше баспа? Сұрап жатыр. Иә, нешінші баспа? Екінші баласы. Екінші баспағы ма? Екінші баспағы міне. Аслан көрдіңіздер. Мінекей, басқа елді көрдіңіздер. Бас саудасын беретін берсін деп қыламыз. Ағаларымыз ағаларымыз саудасы істеп жатыр. 12 500. Болды, істеп қаламыз, мал түсіріп кетейін бұл. Нешінші баспа екен жаңа? Ассалаумағалейкум. Нешінші баспа? Екінші баспа ма? Баспағы тәнеки ма? Нашар, нашар. Қашар баспа. Екінші баспа дейді. 12 500 дейді. Ассалаумағалейкум. Малымызды көрдіңіздер. 12 500-ге ала қойыңыз. Ағаларымыз 12 миллион сұрап отыр екен. Сұрап бар. Қанша сұрап аға? Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап? 14 300-ге ма? Бірінші баспағы дейді. 14 300 мың сомға. Сұрап бақты. Елді көрсеңіздер. Баспа, кәдімгі баспа. Ал. Саудалардың берекетін білініп қалдым мен баспағын көрдіңіздер. Ассалаумағалейкум, ағалар. Ал саудаңызға берекет. Қанша сұрап жатыр, ағалар? 6 700 000 сомға. Қашар баспақ? 6 700 000 сомға сұрап жатыр. Бұл жасына толған ба бұл? Я, жасына толған ба? Оған ау, бірден бірден. А, 1 жастан өскім келіп баратыр дейді. Көрдіңіздер, 6 700 000 сомға. Жақсылап түсір, бетін ал жақсылап. Бетін ал жақсылап. Ал, болады. Саудасын беретін бесін. Баспақлар сұрап жатыпты. Мына қайсы сұрап жатты аға? Мына қайсы сұрап жатыпты? Мынау ма? Қанша сұрап отыр аға? 8300-ге ма? 8300-ге сұрап жатыпты. Қарағаша. Жақта тағы да сауда болып жатыпты. Ассалаумағалейкум, ағалар. Ал саудаңызға берейік. Қанша сұрап отырыпты? 10 200-ге ме? Бұл буаз ба екен, қысыр ма екен? Еті бар ғой. Қысыр, есат жоқ. Шаңқытып жатыр. Қысыр дейді. 10 200 000 сомға. Сұрап жатыпты. Қойман көрдіңіздер. Қасқа. Ағаларымыз. Ал, бұлар саудаңыздың беретін емесін, ағалар. Сауын сом сұралып жатырыпты. Ассалаумағалейкум, ағалар. Ал саудаңызға берейік. 15 700 000-ге сұрап жатырсыз ба? 15 700 000 сомға сұралып жатыр деген. Баспаға 1 жасқа толып қалған ба дедім. Ағаларымыз бұл жақта. Басқа сауда істеп жатырыпты. Елін көрініпті. Бұл күніге қанша сүт береді екен жаңа? 6 литр үстіме бір күнге. Бір күнде 6 литр, күніге мезгілге 3 литрден. Баспа неше айлық болып қалды екен бұл? Баспа 5 айдан өтті. 5 айдан өтті ма? 5 айдан өтті қашар баспа баспағы. Ал Қалқабаттың малы. Қалқабаттың? Қалқабаттың малы дейді. Бұлар саудаңыздың берекетін берсін, ағалар. Мұрат басылып болса, әмде өнерменттер болса, осындай 4-5 метр ұзынлықта қаратал қадаларымыз сатылады. Не, әртүрлі жолдар бар. Қалесеңіз жуан десеңіз, қалесеңіз шеншілеу десеңіз шеншілеуі. 400-500 данадай бар. Қызыққандар болса, төмендегі нөмірге қоңырау етіп байланыссаңыздар болады. Бағасы 10 мың сом айтылады, әлбетте келісімді. Мәзіл бес қаланың бірі болған Шымбай қаласы, Бақытты совхоз, Қарасирақ ауылынан. Ал байланысып көре берің. Сауын сом соралып жатыр да. Қанша сорып жатыр, қазір жетіп аламын да. Аламыз. Тіс саз ба бұның? Тісі саз. Бұл неше баспа екен жаңа? 15 500-ге сұралып жатыпты. Баспақ бір апта 10 күннің шамасында. Жәнекей баспақ. 15,5-ға сұрап жатыпты ағаларымыз. Желінді көрдіңіздер. Бұл нешінші баспақ еді жаңа? Үшінші баспақ. Мезгілге қанша сүті бар? Мезгілге күніге 5-6 литр сүтке гарантиясын беріп жатыр міне. Көрдіңіздер. Бұлар саудасын беретін жерін қыламыз. Қанша қалды? Қанша қалды, ағалар? 20 миллион қанша қалдыңыз жаңа? Ая, қанша алдыңыз? О, 20 200 000. 20 200 000 сом алынған екен. Болады, оң болсын. Жоғын берсін, аға. Аға, бұл күніге қанша сүт береді екен? Бір мезгіл 4 литр сүт береді. Бір мезгілде 4 литр сүт береді деп айтылып жатырыпты. Болады, оң болсын деп қаламыз міне. Баспағы, қашар баспақ. 20 200 000 сом дейді. Сиыр қанша сұралып мен көріп кетеміз. Сұрадыңыз ба жаңа салон? 14 миллион деген ғой, иә. 14 миллионға сұрадыңыз ба? Бұл буаз ба екен, қысыр ма екен? Қысыр, 14 миллион сом ба? Сұраған екен. Орманды көрдіңіздер. Қысыр сиыр. Қанша сұрап жатыпты? 14-ке. 14 миллион сомға сұрап жатып па? Баспағы? Баспағы Тико. Тарихи баспақ. Ауа, тарихи баспақ. Бес алты- Жақында туылды. 5-6 күн болған жоқ. 5-6 күн болған жоқ па енді? Ана желіннен көрді. Бұл нешінші баспақ жаңа? Бірінші баспақ. Бірінші баспақ. Күніге қанша сүті бар? Енді бір бақылаш жейік, ол өтірік сөйлеп болмайды. Сондай болады. Не? Тамақ, тамақ. Бір болғашыдай сүті бар дейді ағамыз. Сәлем жолдайсыз ба? Сәлем жолдаймыз Россияға, Қазақстанға. Аман болың, ауылдастар. Күш қуат берсін Алла. Аман қайтың. Ол сәлем жетіп барады ғой дейді. Ал базарын берсін. Сен таяқ сыйла бермеңге. Жетіп соған сұралып жатыр. Бұл қанша сұралып жатыр, ағалар? Ажа, қанша сұрадыңыз? Қанша сұрадыңыз? 14-ке сұрадыңыз ба? Тарихи баспақ 14 миллион сомға. Сұрап елін көрдіңіздер. 14 миллион сомға. О. Саудасын беретініміздің ағаларымыз сұрап жатыр. Ал саудасын беретініміздің аға. Сұралып жатыр. Ағаларымыз. Бұл алынып жатпа жаңа? Алынып жатпа? Қанша алынып жатыр? 13 миллион сомға алынып жатыр ақша. Салайын деп жатыр ағаларымыз. Жылады. Алған адамның жүгінің бірісіне қыламыз. 13 миллион сом бола ма? 13 миллион сом алынып жатыр. Қашан сұрау барып тұр. Бұл қаншаға сұрап жатсыз, аға? Ау. Қаншаға сұрап жатырсыз? Мынаны ма? Е, 42. 4200-ге сұрап жатырсыз ба? Енді айт, мен өтірік сөйледім. Бірақ өтірік сөйлесеңіз, әркімнің күнәсі өзінде ғой. 52, а 5200 000 сомға сұрап жатқан едім. 5200 000 сомға болады. Саудасының берекетін берсін. Аламыз. 5200 сұрап жатыр. Ассалаумағалейкум, ағалар. 6500-ге сұрап жатыр ба? Қанша сұрап жатсыз? 6,5. 6500-ге ма? Қашара баспақ қой бұл, иә? Қашара баспақ. 6500-ге. Ассалаумағалейкум, ағалар. Ал саудаңызға берейін. Қанша сұрадыңыз? Қанша сұралды, аға? 8 болса беремін. 8 миллион болса беріле ма? 2 жасар бар ғой бұл, иә? Аға, бірден болса. 1,5 жасар ма? Бірден өткен 1,5 жасар дейді. 8 миллион болса беріледі деп айтылып отыр. Қанша сұралып жатсың, ассалаумағалейкум? Қашаға 10 сом айтып жатыр. 10 миллион сом айтылып жатырыпты. Базар қанша сұралып жатырыпты? Сұрамады, жаңа келдік. Қазір келдіңіз ба? Болады, саудасын берсін, аға. 10 миллион айтылып жатыр дейді, сұралмады дейді. Бекем бол, бала. Асты үстіге. Ассалаумағалейкум. Қанша шығып жатыпты, аға? 87. 8700-ге ма? 8700 мың сомға сұралды дейді. Бірақ берілмеген екен. Қашанбыз? Сұралып жатыр. Қанша сұрап жатсыз, аға? Адам түсірмей. Ә? 9 миллион сомға ма? 9 миллион сомға. Сұралып жатқан ағаларымыздың өз камераны ұялып жатырыпты. Қанша? 9200 болса бере жақ па? Ағамыз 9 миллион сомға сұрап тұрған екен, бірақ дәме бар деп айтылып жатыр. Арқа тараптан көрінісі. Мына жігіт түсіріп жібер. Қазақстанға привет дейді. Ағайындар бар. Ол әрдайым шығатын ағам ғой ол. Иә? Әрдайым шыға беретін ағам ғой. Неге Қазақстан ағайындар бар? Қазақстанға сәлем. Базарында. 8800 сұралып жатыр ағаларымыз. 9-ға да сұрап жатыр. 9 миллионға да сұралып жатыр. Қазіргі уақытта 8800 сұрап жатыр ағамыз. Азан уақыт 9 миллионға да сұрады дейді. Қазіргі уақытта 88-ге дейді. 8800-ге. Орманның көрінісілер. Болады. Базарын берсін, аға. Қайсы сұралып жатыпты? Екеуін қосып па? Қанша сұрап жатыр? 18,5-ға ма? Қашарымыз 18 500 мың сомға сұралып жатыпты. 18 500-ге. Екеуі де қашар болса, малының көрінісі. Ал, саудаға берекетін берсін. Ассалаумағалейкум. Ал саудаға берекет. Қанша сұралып жатыпты? 99-ға алынды. 9900-ге алынды ма? 9900 мың сомға алынды дейді. Ассалаумағалейкум. Қандай мен ең қандай? Бес бала қарақалпақ. 9900 мың сомға. Сен Бұл малды жақсылап көрсет. неше килоға қойып алдың? Жалпы 100 кило. 100 килоға қойып алдың ба? Болады, оң болсын, жұғын болсын. 9900 мың сомға. Алыңдар. Көрдіңіздер. Мына жерде қанекейіміз сұрап жатыр ма? Ассалаумағалейкум, қанша сұрап жатырсыз? 12 миллион 600-ге сұрап жатырсыз ба? 12 миллион 600 мың сомға. Форманы көрдіңіздер, 12 миллион 600 мың сомға ағаларымыз сұрап жатқан екен. Болады, базар емесін, аға. Ассалаумағалейкум, ағалар. Ал саудаңызға берген. Қаншаға бағалап жатыр? Қанша? 12, 14 миллион болады, 14 миллион. 14 миллион ба? 14 миллион сом ба? Сұрап жатыпты қазіргі уақытта. Бағалап ірі сүйек. 14 миллион сомға. Ағаларымыз. Болады. Саудасын беретін біздің. Ассалаумағалейкум. Ал саудаңызға берекет. Қанша сұрап жатырыпты, аға? 15 миллион сомға сұрап жатыр па? 15 миллион сомға сұрап жатыр. Бұл неше жылдан көшіп келген, аға? Көшінен хабарыңыз жоқ. Болады, базар емесін, аға. Екі тағы сауда болады. Ассалаумағалейкум. Саудаңызға берекет. Қанша сұрап жатырыпты? Жақсы. 11 миллион 300. 11 миллион 300-ге сұрап жатсыз ба? 11 миллион 300 мың сомға. Айжаннан өтіп кетті. Болды, жақсы. 11 миллион 300 мың сомға сұрап жатқан. Ал бұлар саудаңыздың берекетін берсін. Бұл жақта тағы сауда болып жатыр па? Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап жатыр? Түсірмей ақ қойшы. Түсіріп болды ма, аға? Өзі азғантай 4-5 қана бар екен, өзі санаулы. Шулар күйдіріп тұрыпты біздер. Ана жаққа барады, саған пайда. Саған пайда бар. Бұл һәммеге де пайдасы бар. Қанша сұрап жатыр? Талап деме. Талап емес, талап. Хайыр ішінде бола ма? Сұрап біліп аламыз. О, міне ақырдан тұрыпты, міне менің балам. Ажа, қанша сұрап жатырсыз? Ассалаумағалейкум, қанша сұрап жатырсыз? Я, оны білмеймін, өзіңнен сұра. Қанша сұрап жатыр? Айта беріңізші, өздеріңіз адам көреді ғой, ағалар. Көрсе көре берме, түсіре берме. Ағаларымыз камерадан ұялып айтқысы келмей жатыр, неге тұр. Болады, өздері білсін. Ата-анамыз қанша сұрап жатыр екен? Ассалаумағалейкум, ағалар. Қаншаға бағаланды екен мынау? 18. 18 миллионға сұралып жатыр, алынды ма? Сұралып жатыр. 18 миллион сомға сұралып жатыр дейді. 18 миллион сомға форманы көрдіңіздер, бағалатын ірі сүйек. Бақсаң еле де өсетұғын мал, міне көріп тұрғаныңыздай. Көрдіңіздер. Ал, болады. Базардың берсін деп қаламыз. Мына қанша болды? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Саудаңызға берейік. Қанша бағалап болды? 26 миллионға алынған ба бұл? Болады, оң болсын деп қаламыз. Бұл неше балада көшіп берген, ағалар? 26 миллион сомға алынды дейді. Форманы көрдіңіздер. 26 миллион сомға бұл қасқа тынамыз. Арзан ба, қымбат па? Пікірлеріңізді комментарийде жазып отырамыз. 26 миллион. Ал алған адамға жұғын берсін деп қаламыз. Міне, мына танамыз 18 миллион сомға алынған екен. 18 миллион сомға. Бұл неше жылға көшіп кетті деп ойлайсыздар? Алған адамға жұғын берсін, сатқан адамға берекетін берсін деп қаламыз. Мына жерде сауда болып жатыр. Қанша сұрап отырыпты? 11 миллион 300 деп жатыр. А, 11 миллион 300-ге сұрап отыр па? Иесі көп, кәдімгідей Кәнекей. Жақсы, жақсы. Не, 11 миллион 300 мың сомға сұралып жатыр міне. Көріп тұрғаныңыздай. 11 миллион 300 мың сомға қалай кетті? Арзан ба, қымбат па? Пікірлеріңізді комментарий жазып отырасыздар. Ал саудасының берекетін берсін деп қаламыз. Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап отыр? 88. 8 миллион 800-ге ма? 8 миллион 800 мың сомға сұралып жатыпты қазіргі уақытта. 8 миллион 800 мың сомға арзан ба, қымбат па? Сауда болып жатыр. Ассалаумағалейкум, аға. Ал саудаңыз қалай? Қанша сұрап жатырсың? 6 миллион сомға сұрап жатыр. Тәнеке ғой бұл, иә? Қашар бастық па? 6 миллион сомға сұралды. Берілмей қалды. Ар жағындағысы не? 8 болса беремін. А, 8 мың болса беріле ма? А, болады, базарын бердім. Мына жерде сауда болып жатыпты. Саудасы. Қанша сұралып жатыр? Бер Хайретдин. 64, 6 миллион 400 мың сомға. 6 миллион 400-ге сұралып жатыр қазіргі уақытта. Қайрат болса енді енді қандай қайраты көрген? 1 миллион көрген. Ассалаумағалейкум. Ал саудаға береке. Мына қозылы қой қаншадан сұралып жатыр? 300 сұрады ғой. Ар жақтауын 3 миллион 300 сұралды. Қозысы ма мынау? 3 миллион 300-ге сұралды. Бұл мынау қанша сұралды? Қызыл? Я бұл сұрама. Бұл сұралмады ма? 3 миллион 300-ге сұралды деген қозысына. Болады, базарын берсін. Ассалаумағалейкум. Ағалар, ал саудаңызға береке. Қозылы қой қаншаға сұралып жатыр, аға? 2,5-ға. 2 миллион 500 сұралып жатыр па? Азырақ дәме бар. Мынау қошқар қанша сұралып жатыр? 3 миллион сомға сұралып жатыр па? 3 миллион сомға сұралып жатыпты. Ал, базарын берсін деп қаламыз міне. Ассалаумағалейкум. Ал саудаңызға берейік. Қанша сұрап жатсыз, аға? 3 миллион 200. Мынаны ма? 3 миллион 200. Бұл қошқар ма? Мынаны 2 миллион 650. Ар жақта 2 миллион 650 мың сомға қызылды. Мына ақ 3 миллион сұрап жатыр. Ал мына қара қанша сұрап жатыр? 2 миллион 100. 2 миллион 100-ге ма? Болады, саудасын беретін емес, ағалар. Қане, біздің Москвадағы балаларға сәлем, Москва, Бахадыр Тасиров, сәлем. Бахадыр Тасиров. Болды, сәлем кетіп барады, құда қаласа. Қанша сұрап жатсыз, аға? Сұрап жатқан жоқ әлі. Или сұралмады ма? Қазақ бересің. Или сұралмады дейді. Болады, базарын берсін. Ассалаумағалейкум. Қанша сұралып жатыр, аға? Қанша сұралып жатыр? 2,5. 2 миллион 500 сұралып жатыр да, берілмеді. Дәме бар. 2 миллион 500 сұралды дейді. Болады, базарын берсін ал. Ал қозылар қаншадан сұралып жатыр? Қозыл қой ғой. Қозыл қой ма екеуі? Қаншадан сұралып жатырыпты? 27, 28-ден 27. 2 миллион 700, 2 миллион 800 сұралып жатырыпты. Аха, болды. Бұлар қандай порода деп аталады? Қоспақ па? 2 миллион 700, 2 миллион 800 сомнан сұралып жатырыпты қозыл қойлар. Ал, болады, базарын берсін ал. Ассалаумағалейкум. Ал саудаңызға береке. Ал қозы қойлар қаншадан бағаланып жатыпты? Сол 3 миллион сұрап жатыр. 3 миллион сомға сұралып жатыр па? 3 миллион сомға сұралып жатыр. Қозысы. Мынау қанша сұралып жатыр? 22. 2200-ге. Бұл бойдақ қой, иә? Бойдақ 2200-ге сұралып жатыр дейді. Бірақ берілмей жатқан. Базарын берсін ал. Барғаны айтып. Серкелер қаншаға бағалап жатыр ассалаумағалейкум. Я сіз түсіріп жатқан жоқ. Айтып жіберін, кетіп қалайын. 57 қылып жатыр. Екеуін 57 ма, үшеуі ма? Үшеуін. Бол, сіз түсірмеймін. Үшеуі 5700 мың сомға сұрап жатты. Үшеуі де серке бұлар, иә? 5700 мың сомға сұрап жатты. 1 900 000 сомға тура келіп әрқайсысы. Форманы көрдіңіздер. Болады, базарын берсін. Ассалаумағалейкум. Қаншадан сұрап жатырыпты? Түсірмей ақ қойшы. Сіз түсіріп жатқан жоқ. Қанша сұралып жатыр? 2 миллионнан. 2 миллион сомнан сұралып жатыр па? 2 миллион сомға сұралып дейді мынаусы. Мынаусы қанша болды не? Бұл да екі ма? Болады, сауданың беретін білесің жаңағы. Сен бір бізде хит қылып жібере бердің ғой кеше, наглый ютубта жүрмем міне. 17,5-ға. 1 750 000 сомға сұралып жатыр. 25 кило береді. 25 кило атырапында ма? 25 Арзан кило бүгін. Атырапында. Көшіп береді деп айтылып жатыр. 80-нен сұрап жатыр классын. Класс 80 сом тура келіп тұр па? Ау, сол шамадан келеді. Болады, саудасын беретін білесің ал. Мынау қанша шықты аға? Аға? Аға, мынау қанша шықты? 1 300 000 дейді. 1 300 000-ге сұрады дедіңіз бе? Бұған базарын берсін. Ассалаумағалейкум. Ал саудаңызға берейік. Қанша сұралып жатыпты? Екі сом айтылған, 1 200 000-ге сұрап жатыр, бермей жатқан. 1 200 000-ге сұралды, иә? Берілмеді. Болады, саудасын беретін білесің ал. 1 200 000-ге сұралды дейді. Мына ешкі қанша сұралып жатыр? 18 болды ола. 18-ге алдыңыз ба? Алдық, ау. 1 800 000 сом алдыңыз. Бұл неше кило қой болды аға? Еті бар ғой. 20 береді. 20 кило атырапында ма? Болады, 10 болсын, жұғын берсін аға. Рахмет. 1 800 000 сомға алған енді. Айжан аға, қанша сұралып жатыр? Сіз түсіріп жатқан жоқ па, апа? Иә, қанша сұралып жатыр? 9,5. 950 000 сомға сұралды ма? Берілмей қалды. 11-ден берген жоқ маған. Азан уақыт 1 100 000-ге берілмей қалды. Қазір 950 000 сом ба? Қазір 950 000 сомға сұрап жатыпты. Болады, саудаңыздың берекетін берсін. Ассалаумағалейкум, ағалар. Ал саудаңызға берекет. Қаншаға сұралып жатыпты? Или сұрамаңыз ба? Қанша шықты жа? 1 300 000 сом беріле ма? Шыққан 12,5. 1 250 000 сомға. Яқ. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Ал саудаңызға берекет. Ешкі қанша сұралып жатыпты? Серке екеуі де. Екеуі де серке ме? Ооба, екеуі серке. Қосымшасына, пайғасына ошағалар бар. Пайғасына ошағалар бар. Бұлар қаншадан сұралды? Екеуін 29-ға сұрап жатыр. Екеуі 2 900 000 сомға сұралды, берілмей қалды. Бұлардың неше жылдан көшіп барген шамамен? Аз-маз дәме бар. Азырақ дәме бар ма? 2 900 000 сомға сұралды, берілмей қалған. Мына серке қанша сұралды? 3500 сұралды ма? Бұл неше жылдан көшіп барген? 35. 35 кило атырапында ма? 3500-ге сұралды дейді. 35 кило атырапында көші бар дейді. Мынау қанша сұралды? 1 600 000-ге ме? Бұл ешкі ма? Серке. Бұл да серке ме? 1 600 000-ге сұралды дейді. Ал базарын берсін. Екеуміз сұрайықшы işte. Мыналар қаншадан сұралып жатыр? Мынаны 11,5-ға, ананы 11-ге. 1 100 000-ге сұралды дейді. 1 150 000 сомға. Оралған екен. Бір не тіпті 16-ға, бірақ намнаған жаңағы несі. Серкесін. Алла базарын берсін. Алдыңыз ба? Қанша алдыңыз? Қанша алынды? Қанша алынды? Ағаларым сүйе алып жатыр ма? Алмадың ба? Қаншадан алынды? Үшеуі 36 болды ма? Үшеуі 36 миллион сом болған екен. Болады, оң болсын деп қыламыз. Жұғынын берсін. Ассалаумағалейкум, аға. О, денсаулық. Саудаңызға береке. Рахмет. Қанша сұрап отыр, аға? Екеуі 2 миллион болса, бері жібере жақпан енді. А, екеуін 2 миллион болса бере жақсы. Базар қанша сұрады? 18, 17 деп жатыр. А, 1 700 000, 1 800 000 сом болса сұралып жатыпты, Бері берілмей жібере жақпан енді. А, Сәлем айт де. не. Сәлем жолдап жатыпты ағамыз. Бұлар сәлем жетіп бара жатты қалайса. Ал базарын берсін. А, теңге қанша сұралып отыр, аға? 900. Серке. А, серке ма? 950 000 сом болса сұралды, иә? Сол болды, 950 000 сомға. Бұл неше жылдан көшіп екен, ажа шамамен? А, 10 жыл атырапында ма? Бұлар саудаңыздың берекетін берсін. Лақы еш қанша сұралып жатыр не? 1 300 000-ге ма? 1 300 000 сомға. Сұралды дейді. Бірақ бермей қалды деп айтылып жатыр. Болады, базарын берсін.